Moda olamining mashhur insonlaridan biri, taniqli dizayner va boshlovchi Evelina Xromchenko aytganidek, har bir ayol o'z qaddi-qomatidan hech ham uyalmasligi lozim. Aksincha, yaratgan egam inom etgan barcha go'zalliklarga oro berib, chiroyli bir liboslar bilan uni namoyish etishga haqqi bordir. Assalomu alaykum azizlar, Toshkent telekanalidan o'rin olgan o'zgarish vaqti ko'rsatuvining galdagi soni yana efirda. Guvohi bo'lganingizdek, ko'rsatuvlarimizga ko'plab ayollarimiz murojaat qilishyapti, tashrif buyurishyapti va ishtirok etishyapti. Mutaxassislarimiz, dizaynerlarimiz va stilistlarimiz yordamida ular o'zlariga oxir-oqibat manzur bo'lib ko'rsatuvimizni tark etishmoqda. Bugungi ko'rsatuvimiz ishtirokchisi ham o'zgacha desak xato qilmagan bo'lamiz. Demak, ular bilan sizlarni tanishtirib o'tamiz va o'ylaymizki, bugungi stilistlarimiz, bizning ijodiy guruhimiz berayotgan ko'maklari ularning hayotlarida qaysi ma'noda yaxshi bir natijalarga sabab bo'lar. Azizlar, o'zgarish vaqti ko'rsatuvining bugungi qahramoni bilan tanishish fursatlari yetib keldi. Bugungi qahramonimiz biroz avvalgi ko'rsatuvimizning qahramonlariga qaraganda o'zgacharoq. Sababi ular bugun yoshlar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshimiz. Muqaddasxon ismingiz? Ismim Muqaddas. Familiyangiz? Erkinova Muqaddas. Yoshingiz nechida? 23-daman. 23-talar, Muqaddasxon. Keling, eslaylik, bugun 23 yoshdasiz, lekin necha yil oldin turmush qurib, sizning turmushingiz bo'lmagan, to'g'rimi? Necha yil bo'lgan? 2 yil bo'ldi. 2 yil bo'ldi. Bunga unaqa ko'p vaqt bo'lmagan ekan. Qarang, Muqaddas, ushbu vaziyatda u turmush o'rtog'ingiz bilan necha yil yashagansiz? Yilda bo'lmaydi. Emas, oy. Oy. Sizda ushbu paytda depressiv holat bo'lganmi? Albatta bo'lgan. Stress bo'lgan, siqilishlar bo'lgan. Lekin siz nima deb o'ylaysiz? 2 yil orasida siz o'zingizga kela oldingizmi? Kela oldim 80% sen bo'ladi. 80%. 20% yo'q bo'lishiga nima kerak deb o'ylaysiz? Yana hayotingizda yana davom etish uchun juda ham ko'p narsalar kerak deb o'ylayman. Birinchi navbatda yaqin inson kerak, to'g'rimi? To'g'ri, albatta. Keyin Xudo xohlasa shirin farzandlar kerak. Lekin hali yoshsiz-da, Muqaddas. Sizni ko'rdim fotosuratlaringizda. Biroz to'g'roq, yorqinroq bo'yaran ekansiz, to'g'rimi? Faoliyat yuritayotgan stilistlar bugun o'ta tabiiy bo'lgan, o'ta sodda, o'ta sokin bo'lgan ranglarni urf deb bilishyapti. Shuning uchun bunchalik yorqin yoki bunchalik to'q bo'yanish hech narsaga olib kelmaydi. To'g'rimi? Siz qo'shilasizmi? Qo'shilaman. Imijimni ham o'zgartirmoqchiman. So'ngiga qadar aziz muxlislarimiz guvoh bo'lishingiz mumkin. O'sha ruschasiga aytganda do jarayoni, ha. Keyin esa posle, keyingi jarayonni tomosha qilamiz. Va operatorlarimizdan iltimos qilamiz. Aha, sizni oldingi jarayoningizni chiroyli qilib muhrlab qo'yishadi va so'ngida biz keyingi jarayonni taqqoslaymiz. O'zim ham kutaman. Bo'pti unda, siz rozi bo'lsangiz, biz birinchi etapni kosmetologiyadan boshlasak. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum, yaxshi keldinglar. O'z ishining ustasi, kosmetolog. Bugungi qahramonimiz Zarinaxon. Yoshgandan xursandman. Ko'rib turibsiz, mana yuz tuzilishlarini, umuman yuzlarini, qanaqa tipdaligini. Nima deb o'ylaysiz yuzlariga qarab? 23 yoshlar. Bular hali yosh bo'lganlarga qaramasdan, lekin baribir uxud qilishlari kerak yuzlariga, parvarish qilishlari kerak. Chunki mana biz oldimizda qish kelyapti, uzi qish. Bizning yuzimizga himoya kerak. O'shanga men bularga vitaminli maskalar maslahat qilaman. O'shanga men bugun tabiiy maskalardan ko'proq ishlatishga harakat qilaman yuzlariga. Uy sharoitida ham o'zlari qanaqadir tabiiy niqob qilar ekanlar. To'g'rimi? Bugun shuni davom ettirar ekanmiz va undan keyin professional bir maska qilib beradilar. Ha, albatta, professional maskalardan ham ishlatamiz. Qarang, Muqaddas, foydalanib qolsangiz bo'ladi. Shunaqangi imkoniyat, ayollar kela olmaydi bir xilida kosmetologga, to'g'rimi? Pul ajratib, mablag' ajratib. Bugun demak, sizlarda shunaqa imkoniyat bor sizda ishtirokchi sifatida. Marhamat qiling, yolg'iz qoldiraman sizlarni. Sizni yuzingizni tozalab olamiz. Keyin ketidan tabiiy maska qilaman. Sizga xurmoli, xurmo bizga C vitaminiga boy meva hisoblanadi. Namlantirib beradi. Salonimizga Muqaddas singlimiz tashrif buyurdilar.
Bularni bugun yuzlariga namlantiruvchi, oqartiruvchi vitaminga boy niqoblardan foydalandim. Yosh bo'lsalar ham yuzlarida bilindi bu muolajalar. Uy sharoitida ham men bularga tavsiya qilardim davom ettirishlarini, niqoblarini o'zlari ham parvarish qilib yurar ekanlar yuzlariga. Men bularga ish jarayon davomida tushuntirib o'tdim nimalar ishlatishini, nimalar ularga to'g'ri kelish niqoblardan. Keyin bularga tavsiya qilardimki, vaqtida kelib, o'zi bizda kosmetologlarda ham professional muolajalarimiz bor, ularni ishlatib yurishlariga tavsiya qilardim. Zanina opamni kosmetolog oldilaridan hozir chiqdim. Yuzlarimni juda ham chiroyli qilib qo'ydilar. O'zimga terimga tushadigan chiroyli muolajalar qildilar. Men o'zi aslida kosmetologga kelmasdim. O'sha sharoitim tufayli, ili mablag' tufayli kosmetologga murojaat qilmasdim. Lekin mana hozir Zarina opam kosmetolog oldiga keldim. Juda ham chiroyli qilib qo'ydilar yuzlarimni. Sizlar ham kelinglar, sizlarga ham tavsiya qilaman. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Xush kelibsizlar. Muqaddasxon, keling. Mana bugungi stilistingiz bilan tanishing. Xush kelibsiz. Xursandman. Yaqindan chunki hozir jarayon boshlanadi-da. Ismlari Shahnozaxon. Bular Muqaddas, bugungi ko'rsatuvimiz ishtirokchisi. Bular stilistlar. Istagan o'sha takliflaringiz, talablaringiz etsangiz bo'ladi, lekin bitta narsani aytib qo'ying. Muqaddas bugungi ishtirokchimiz juda ham yorqin va esda qolarli qilib chiroyli qilib bo'yanadilar. Baholasi. Yo'q, o'zi aslida hayotda shunaqa, to'g'rimi? To'g'ri. O'zgartirmoqchimiz shuni aslida. Tabiiylikka yondashib. Ha, tabiiylikka yondashib. Mana siz bo'yangansiz, tabiiy bir sodda ko'rinishdagi chiroyli, lekin qanaqadir ma'noda bugun mana shu urfda. Bularni ham qanaqadir yoshlarga mos ranglar bo'ladimi mana hozir bitta. Albatta bo'ladi. Qaysi rangni qo'llasa bularga ko'proq? Bularga yorqin bo'lmagan, masalan, oddiy och ranglardan ham chiroyli qilib chiqarib bersa bo'ladi. Ko'zlari chiroyli, botiq. Yuz chirtalari, qiralari ham juda ham chiroyli ekan. Qoshlari ham. Hamma narsa yetarli. Tersi bo'ladimi? Bo'ladi, tersi ko'ramiz. Siz bo'ladi deysiz, ishtirokchimiz nimadir keldi. Nimadan? Tersi bo'ladimi? Nima desalar? Yo'q, agar sizga bu nima qulaylik, noqulaylik tug'dirmasa, tersak bo'ladi, to'g'rimi? Ochartirsak bo'ladi, javob. Keyin bugungi qahramonimizni kuzatasizmi? Linzada yurar ekanlar. O'z har doim yurasizmi? Biz stilistimiz bilan siz yo'lingizga kelishib oldik. To'g'ri, ha, telefon orqali murojaat qilganimda bular aytdiki, olsak bo'ladimi linzalarni? Chunki tabiiy ko'rsatish uchun linzani olish kerak degan bir fikrlarni aytdilar. O'zlarining ko'zlari shundoq ham chiroyli. Siz ko'rdingiz qanaqa rang bo'lsa aslida? Jigari. Jigari. Chiroyli. Jigari qora qilgan ekansan. Tabiiy. O'zbek qizlarining rangi bu. Ya'ni agar xohlasangiz bir chiroyli bir eksperiment qilamiz, olib tashlaymiz linzani. Bugun va oxirida siz ko'rasiz. Menimcha sizga yoqadi. Xo'p, sizni va albatta sizlarni yolg'iz qoldiraman va o'ylaymanki, chiroyli bir obraz bo'ladi so'ngida. Sochlariga ham mos, umuman pardozlariga ham mos bo'lgan bir chiroyli bir obraz yaratadi. Harakat qilamiz. Mayli, sizlarga omad. O'zi qoshlarining formasi ham juda ham chiroyli ekan, ko'zlarining ranglari menga juda ham yoqdi. Imni o'zlari bekitib yuradigan narsalari chiroyli ekan. Tabiiyliklariga urg'u berdik. Ko'zlarining ham ranglari juda ham chiroyli ekan, qo'ng'irang ekan ranglari. Linza taqmaslikni maslahat beramiz. Sochlari ham juda ham uzun ekan, o'sha uzunliklariga urg'u berib, ularga konski xoz deb nomlangan soch turmagimizni aniqladik. Ozgina abiyon berdik sochlariga. Siriligi uchun tegidan o'sha abiyon beradigan o'sha o'zimizani usullarimiz bilan qilib ko'tardik sochlarimizni. Jarayon qiyin bo'lmadimi? Yo'q, juda ham yaxshi kechdi jarayoni. Qiynalmadim. Maslahatlashib qildik. Kerakli bo'lgan maslahatlarni berib-berib qilib, o'rgatib qildik-da. Muqaddasxon, bir so'z bilan aytaman. Qanaqadir sokin ranglar, haligi qosh, haligi labni chizgilardan hech qanaqa asar ham qolmadi. Rozimisiz? Chiroyli deb o'ylaysizmi? Ha, chiroyli deb o'ylayman. Sizga yoqarmikan? Balki. Yoki o'sha eski linzalarga qaytamizmi?
ko'rmoq edingiz. Baribir qaytib olaman demaysizmi? Ko'rsatuvga kelgandan keyin qaytmay qo'y, so'z beraman. Sizga bugungi obrazingiz juda ham yarashdi. Ha? Qaramiz. Vau, zo'r chiqdi. Qanaqa? Nimasi zo'r, nimasi yo'qdi? Oldingi muqaddas tanlar ham qolmadi. To'g'ri. Juda ham nechi ranglar bilan ishlatdilar. Nafis ranglar bor. Nafis ranglar. Menga juda ham yoqdi. Bu ham ekanda oldingi tashqi ko'rinishimdan asar ham qolmadi. To'g'ri. Oldingi ko'rinishdan asar ham qolmadi. Bu uzunlik o'zlarini uzunliklar, to'g'rimi? O'zlarini sochlarini uzunligidan qildik. Yig'ib yurarmidingiz oldin? Kamdan-kam. Bizga murojaat qilganingizda ham uzun sochlar bilan fotosessiyada rasmga tushib bizga yuborgansiz, to'g'rimi? Qarang, sizga yig'ish ham birmuncha yarashar ekan. Keyin eng yaxshi yutug'i aytaymi? Juda ham yoshartirdi. Chunki peshonalari kichkina. Yig'sa bo'ladi. Bo'ladi, ochsa ham bo'ladi. Ochsa ham chiroyli. Hamma narsa yarashgandek bir qarashda qoshlaringizni bir shakllari. To'g'ri, bu professional soha mutaxassisining ishi. Lekin shu narsani saqlab qolib, o'zingiz ham kundalik hayotda och bo'lgan, sokin bo'lgan ranglarni qo'llasangiz, yoshroq ko'rinadigansiz undan ham. Undan ham sizga yaxshi maslahatlar. Olasizmi maslahatlar? Ta qo'llayman. Buni qaranglar, menga yarashgan to'g'risi bilmadim. Juda ham chiroyli ranglar bilan ishlagan ekanlar. Men o'zim ko'rib, o'zim hayronsizman yana ko'zimga. Bizni o'zgarishlarimiz davom etishi kerak-da. Ijodingizga omad, mijozlar soni ko'payaversin. Muqaddasxon, sizga esa bir sovg'amiz bor, muxlislarimiz guvohliklarida chiroyli bir sovg'achamiz bor. Shuni sizga taqdim qilib qolamiz. Marhamat. Stilistimiz bilan ishlash juda ham maroqli ekan. Ular har bir odam o'ziga yarashadigan prichoska ili makiyaj bemalol chiqarib berarkanlar. Il ham hozirgi zamonaviy va nejni makiyaj manda yaratib berdilar. Menga juda ham yoqdi. Ham prichoska ham uzun sochimni kesmasdan turib, lokon soch qilib qilib berdilar sochimni. Menga juda ham yoqdi. Ishlash jarayoni juda ham yaxshi kechdi. Bir-birimizdan juda yaxshi tushundik. O'zlarim juda ham tabiiy husnlari bor ekan. Faqat juda ham ortiqcha narsalar qilar ekanlar, linzalar qo'yar ekanlar. Ranglar juda ham og'ir bossiq ranglardan foydalandik. Unaqa yorqinmas bo'lgan ranglardan foydalandik. O'zlarning tabiiylarini bekitib yormaslikka harakat qildik. Asosan linza bilan yurardim, lekin ular boshqa narsani tavsiya qildilar. O'zingizning ko'zingiz juda ham chiroyli ekan dedilar. Ham qo'shim rasoshovka bo'lgani uchun ham sizga faqat ochiqroq rangga yarashadi deb qo'shimni tabiiy rangda bo'yab qo'ydilar. Ham ko'zimga kelsa, tellarni ham juda yorqinmas, o'zimga mos va nejni ranglardan foydalangan ekanlar. Men ko'zimga bu rangli tushdi deb o'ylayman. Juda ham yarashdi, o'zimga yoqdi. Muqaddasxon, hali aytgan sovg'amiz bor sizga homiylarimiz tomonidan. Hozir sumkalarni ko'rdik, to'g'rimi? Sizga eng yoqqani mana shu bo'ldi. Hozirgi kunda juda ham so'nggi urfda va rangi ham sokin, sizga yarashadi. Har bir kiyimlaringiz bilan mos keladi. Demak, o'zgarishda davom etar ekanmiz. Qahramonimiz Muqaddasxon bilan dizaynerimiz Nafosatni oldilarga keldik. Nafosatxon, sizga qo'ng'iroq qilib aytgan bugungi qahramonimiz, mana tanishing. Assalomu alaykum, yaxshi keldingizmi? Yaxshimisiz? So'rashib oling. Assalomu alaykum. Menga rasmini yuborgan qizingiz. Juda ham o'zgarib ketibdilar. O'zgarganlar? Ha, boshqacha bo'lib ketibdilar. Juda ham yorqin va juda ham to'q ranglardan bo'yanardi. Men to'g'risini aytsam, tanimadim, chunki rasmdagi qiz qoshlari qalin, bir boshqacha qizaroq rasmini yuboruvdingiz. Yutug'ingiz, qarang. Birinchi inson sizga aytyapti. Hozir qarshingizda birinchi inson. Kelajakda ko'p bo'ladi shunaqa insonlar. Xudo xohlasa. Hozir mana qo'li gul dizaynerimiz bilan biz sizlar mana yakka qoldiraman sizlarni yolg'iz va maslahatlashib bitta obrazga to'xtamga kelasizlar. Agar ikkita bo'lsa ikkita, lekin bularda yorqin ranglarni qo'llasangiz bo'ladi. Ishlatsangiz bo'ladi, to'g'rimi? O'zi mana hozir siz ko'rib turganda obraz keldimi ko'z oldingizga? Yo'q, men hali bitta to'xtamga kelmadim. Biz yangi kolleksiya olib keldik. Qish bilan kuz-qish kolleksiyasini olib keldik. Hozir kelamiz birga tanlab. Bizda hozir juda ham assortiment ko'p kiyimlarga, chunki yaqinda yangi kolleksiya keldi. Shunga biz birga kelamiz hozir tanlab.
bitta obraz yaratamiz. Xo'p. Rahmat. Bularga uzunmi yoki kaltami? Nima deb o'ylaysiz? Bularga qaysi ko'ylak yarashadi? Qanaqa? Bilmadim, men kostyum bilan shim bilan qanaqadir kofta chiqaman, nimadir xohlayapman, kiydirishga ko'ynidan ko'ra, yubkadan ko'ra. Kundalik hayotda bular o'zi kaltaroq bo'lgan yubkalarni ham xush ko'rar ekanlar-da. Lekin hamma narsalarni kiysa bo'ladi. Qad-qomatlari juda ham yaxshi. Lekin ozgina nafislik bag'ishlash uchun siz aytgan imij ham juda ham qo'l keladi menimcha. Yevropa uslubida yangi ko'ynak olib kelganmiz. Yorqin rangda, Yevropa uslubida tikilgan. Men hozir bularga qarab o'sha ko'ynakni ko'z oldimda o'tkazib turaman. Kiydirib ko'raman, yarashsa. Unda bo'lmasam, tezroq ushbu liboslarni kiyib eksperiment qilishingiz mumkin, Muqaddas. Muqaddas qanaqa uslubda kiyinishni xohlagan bo'lardingiz? Klassik uslubda kiyinishni xohlayotam. Sizga fransuz uslubdagi uzunroq ko'ynaklar taqdim etsam kiyolasizmi? Albatta. O'zi asosan kaltaroq narsadan kiyaman, uzun kamdan kam kiyaman. Siz bo'yingiz baland. Juda ham uzun ko'ynaklar sizga yarashadi. Yanada sizni chiroyli qilib ko'rsatadi. Demak, qo'rqmasliklari kerak, uzun narsa tanlaganda. Qo'rqmasdan uzun narsa kiysalar bo'laveradi, chunki oyoq-qo'llari uzun, bo'ylari baland qizlarga ko'proq uzun ko'ynaklar. Undan ham uzun ko'rsatsa kerak. Juda ham chiroyli turadi. Oldimizda bayramlar ko'p. Ana shu bayramda chiroyli bir yorqin liboslar bo'lishlari kerak. Demak, sizlarni yolg'iz qoldiraman, bahslashib, maslahatlashib, bemalol bir to'xtamga kelasizlar degan umiddamiz. Omad. Biz Muqaddas bilan narsa tanlayotganimizda, imij yaratayotganimizda, ular bilan suhbatlashganimizda, ular menga ko'proq kalta kiyimlar kiyishlarini, kalta ko'ylaklar, kalta yubkalar kiyib yurishlarini aytdilar. Shuning uchun men ularga bugun uzun liboslarni tavsiya qildim. Birinchi tanlagan obrazimiz qora kostyum shim, klassik uslubda tikilgan. U shimimiz bo'ksidan kengroq tushgan, sal klassik uslubda tekis turadi, qad-qomatni uncha bildirmaydi. Kostyumimiz shimimizdan sal tushib turadi, tepasi keng tikilgan, kostyum ham yopishib turmaydi. U biroz boshqacharoq modasi. Ikkinchi tanlagan obrazimiz fransuz uslubida bo'lgan, juda ham nafis, chiroyli tonal rangidagi ko'ynakni tanladik. Birga ikkalamiz maslahatlashib, ikkita tanlagan obrazimiz ham qahramonimizga juda ham yarashdi. Ikkalasini ham to'ylarga, oqshomlarga kiysalar bo'ladi. Shunaqa imijda yursalar, ularni juda ham ochib, yanada ayollik jozibasini ularga qo'shdi deb o'ylayman. Ayollarda asabni tinchlantiruvchi eng yaxshi usul bu yaxshi bir o'ziga yoqadigan libos xarid qilish, to'g'rimi? Shopping. Sizlarni tanlov jarayoningizga qarab tursam, tez to'xtamga kelib qoldingizlar yoki bular ozg'in bo'lganlariga bularga ko'p narsa yarashganligiga mana Fosatxon. Biz juda ham tez chiqib ketdik. Ikkalamiz fikrimiz bitta joydan chiqdi. Shuning uchun juda ham tez bitta to'xtamga kelib, ikkalamiz men tanlagan liboslar bularga juda ham yoqdi. Bular xohlayotgan narsa ham ikkalamiz bir-biriga to'g'ri kelgani uchun biz juda ham tez chiqib Muqaddasi xarakterlari ham og'ir emasdi, hamma narsaga ko'nib ketaveradilar. Dizaynerimiz sizga ikkala obrazni ham bilib tanlaganlar. Mana hozir fransuz uzunligidagi libos, bu tana rangiga krem tonal vositasiga yaqinroq rang ekan. Sizga yarashgan birdek sizni bo'yingizni yanada ham uzun qilib ko'rsatib turibdi. Siz nima deysiz? Bular tavsiya qildilar, sizga bo'yingiz bilan uzun yarashadi. Maslahatim uzun tanlang dedilar, yo'q maslahatlariga kirib shu ko'ynakni tanladim, o'zimga ham yoqdi juda ham. Ismlari ham shunga mosda, nafosat, qarang, ayollik nafosatingizni chiqazib berdilar menimcha, to'g'rimi? Sizga tanlagan obrazlarim yoqdimi? Juda ham yoqdi. Endi men oldimga maqsad qildim, o'rganib olgunimcha, alishtirib olgunimcha, sizni maslahatingizga kelib olib, shu tekinib ketishga harakat qilaman. Bemalol, har doim eshigimiz siz uchun ochiq. Qachon xohlasangiz yonimga kelib, bemalol maslahatlashsangiz tayyorman. Sizga tanlagan ikkita libosim ham juda ham yarashdi. Ochilib o'zgardingiz kirib kelganingizdan, yana ham boshqacha bo'lib ketdingiz. Bugungi kunim o'zim kutgan darajada juda ham zo'r o'tdi. Kosmetologlar, stilistlar meni ustimda ishlashdi. O'zi bu ko'rsatuvga kelishdan maqsadim imijimni o'zgartirish edi. Bu narsaga 80% erishdim desam ham bo'ladi.
kosmetologlar ham juda ham menga yaxshi maslahatlar berishdi. Stilistlar ham menga juda ham yaxshi maslahatlar berishdi. Mana dizaynimiz ham juda ham yaxshi tavsiyalar berdi. Tanlagan ko'ylaklar menga ham juda ham yoqdi. Iloji boricha shu yo'nalishda yurishga harakat qilaman. Bir ibora bor. Ayol kishi faqat o'zigagina yoqishi kerak ekan. Aslida esa ayol kishi o'ziga yoqsa, atrofdagilarga ham yoqishi mumkin ekan. Bugungi ishtirokchimiz dasturimiz avvalda kelganlarida men 52-50 o'zimga yoqaman, lekin o'z imijimni o'zgartirishim kerak deya bizga murojaat qilgan edilar. So'ngida esa ko'rib turibsizki, misli ko'rinmagan darajada nafis va tabiiy ko'rinishga ega bo'ldilar. O'ylaymizki, bugungi o'zgarish ularni hayotlarida, Muqaddasxonning hayotlarida kelgusida ijobiy natijalarni olib kelsa ajab emas. Ko'rsatuvimizda ishtirok etishni xohlovchi ayollar mazkur telefon raqamlariga murojaat qilishlari mumkin. Siz o'zgarish vaqti ko'rsatuvini tomosha qildingiz. Buguncha xayr, salomat bo'ling.